جانی من، جانم فدا جان تو، جان منا صد همچو من قربان تو، قربان تو. باز آمدی ای جان من، جانم فدا جان تو، جان منا صد همچو من قربان تو، قربان تو. Ovozi. Hozir. Darvozani bekor qarzga qo'ydirdik-da, hamma tepasi keladi, ha? Mahalladan tikish mashinka beramiz dedi. Uyshami yo'q bu? Padarkalik bilib turdik o'zi. Ha, yo'q. Yo'q. Gulay, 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 gulay. Vay gulay. Ay. Ay. Yashang, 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 yashang. Ay, gulay, gulay. O'l, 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 sen sizni sovuqqa uynatganni xudo ursin, loy. Tushing, tushing, uyga kiring, tez mana uyga kirib uynasangiz, nima qilasiz? Kim olib keldi sizni bu yerga? Kelsiz, qani, marhamat, koshonamizga xush kelibsiz. Endi uyga nima taklif qildi deb xafa bo'lmaysiz. Bu hamsiyalarni nazari tuyani o'ldiradi. Siz tuya emas, ot. Ot o'lmasin, tuya o'lsa o'ladi. Qani, keling, qani, bir choy qo'yay, issiq qilay. Sharmandani ko'rish bepul. Kamroq olyapsanmi? Mana qara, to'ldirlarni sochib hammaga ko'z to'ktiryapti. Mikrofon menga beringlar. Undan ko'ra mana jiyanini davolasa bo'ladi-ku, komandir tog'a. Nima ahvol bu? Reklamami bu? Yozyapman, yozyapman. Komandirjon, siz yozmang, men yozaman, siz qamatsangiz bo'ldi. Xo'p, sizlarga ikkita uchta savollarimiz bor. Bu voqeani o'zlari sodir qildinglarmi yoki o'zi sodir bo'ldimi? Bizlarni shunaqa voqea sodir qilayotgan odamga o'xshatyapsizmi? Bizlarni bir kopeyka pulimiz yo'q unaqa arabcha qizlarni olib kelib kuniga o'ynatishga. Mana sossiq dollarlarni hamsoyalarga reklama qildirsa bo'ldi. Sizlarga qanaqadir tan jarohat yetkazadimi? Tan jarohat deysizmi? Mana budakkina ahvolini qarang. Urib, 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 urib shalqib qo'ydim buni. Ko'rib chiqamiz, ko'rib chiqamiz. Siz ichkaridagini ko'rib chiqing, sharmandani. Marhamat, kiringizda. Kiyinglar. Marhamat. Добро пожаловать. Tuvar, buni kelishmovdik-ku. Menga qara, Sashka rol o'ynaversang bo'ladi-ku, og'zingdan so'laklar oqib ketsa. Shunaqa gazimizni bera, o'zing javob bersa, hamma narsa sen deb aytaman men. Men tog'angni sharmanda qilaman hali, tushundingmi? Hay, ko'ramiz, hamma narsani men aytaman men. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Yo'q, yo'q. O'zizni uyingizda xuddi chimilliqqa o'tirganday o'tiravering. Qani? O'ylanma, o'ylanma. Yaxshi keldingizmi? Meni bu yoqqa yaqin. Yangi yil yaqin, sovuqlar ham tushdi mana. Ha? Gap yo'q. Zo'r, odamlarni xursand qilish yaxshi-da. Tug'ilgan kunida. Rahmat. Ana. Ana. Oyda, gap yo'q, gap yo'q. Sog'lom ketgandirsiz. Keling, mana shuni olib qo'yaman. Hay, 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 vilay, vilay, yura emas ekan. Maskani yechib qo'ying singlim, karantin tugagan. Bizga kasal yo'q, yuqiyotgan. Qani, o'zim yechaman. Hurmatli yurtdoshlar, mana bugun mahallamizda huquqbuzarlik sodir etildi. Buni yoritish maqsadida Pirmatov Ergash tog'a xonadonlariga tashrif buyurdik. Ko'rib turibsizki, mahalla noziri, guvohlarimiz bor. Hozir shu haqda. Assalomu alaykum, avvalambor. Xush kelibsizlar. Sizlar xush kelibsizlar. Ergash tog'a, bizning qishlog'imizda faqat tinchlik bo'lishi kerak. Tinchlik, tinchlik, rahmat, rahmat komandir, tinchlik, hammamiz zakonmi? Mehmon kelgan, choy qo'yib o'tiribmiz gaplashib. Xush kelibsizlar. Qirmas Ergash sizmi? Xuddi shunday. Mahallamizda zapal oyi bo'lmoqda. Nima oyi? Zapal oyi. Xo'p, ha, bu yerda kim safar qildi komandir? Qolganini mahkamada gaplashamiz. Mayli. Ergash, senga nima kerak shu mahallani obro'yini to'kish? Shunaqa ishlar yarashadi. Ha, rais, oshqozoningiz bormi? Ovqat yegiz keladimi? Keling, shu mahalla gaplashaylik, mehmon oldida talashmaylik, keling. Ha, keling. Tamom, tamom, boramiz. Ya, boraman dedim-ku, qaysi shu yerdan shunday qilib, obodasiya qilib olib chiqdilar-ku, Vazifamiz. Aniq bilib o'tiribman pochtaligini. Olma dedim man senga. Olma uydaga deb aytyapman o'zim. Indiski shapaloqda yeysan, yaxshi bo'ladi. Odamlar, odamlar, mana sharmandani videoga olinglar. Menga qarang, Irgash tog'a, shuncha yil biza qiynaldik. Biza azob uqubat chiqdi. Endi siz qiynalasiz. Oqtinga, oqtinga. Hey, stop, to'xtanglar, bir minut. Yalli, yalli. Olib keting. Keysan 18 ming olam olsan igna ko'zidan ham yo malham ko'nglim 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 yo malham ko'nglim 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 karaplagan kun ham o'zing zimzimiston tun ham o'zing gul ham o'zing kun ham o'zing ko'nglim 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 gul ham o'zing kun ham o'zing ko'nglim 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 Raftoringu fe'ling zulfana eringu doiring zulfana ko'ngilsan diling zulfana ko'nglim ko'nglim ko'nglim. Menga qara, haqiqat, tag'afurush, tez-tez kel, tog'ajoning ketdi, endi sen bilan xayrlashmay bo'pti demay. Конечно, ketadi, qaytib kelmaydi. Sen pastaloq qilganing uchun. Ha, prank degding, xilafushiya qilib, oxirida kechiradi degding. Syurpriz bo'ladi. Ikkala sotib yubording. Menga qara, Sayfijon, sen uchun prank bo'lishi mumkin, lekin hammasi realniy edi. Qo'limdan kelgancha ko'pliklarni qildim. Rejissyor Garayjon, assistent Sayfi Haram. Sudda hamma narsani tochkama-tochka aytib beraman sen pastaloq qilganlaring. Menga qara, Sayfijon, sudda tilingdan niday bog' bir-ikki og'iz dishni silova chiqsa, tag'angdan pastda seni ham quritaman. Qara, tag'ajoning qanaqa statela bilan ketadi. Uyda fohishaxona tashkil qilganlikda ayblanadi. Jiyanlarini jamoat joyida tan jarohat yetkazganlikda ayblanib, 3 yildan 5 yilgacha, yana ham bilmadim, 15 yil berish mumkin, 15 yil bersa ham. Ey, tuvar tuhmat qilyapsan, bo'lmagan-ku narsalar. Sen tashkil qiling bu narsalarni. Kerak bo'lsa, bundan ham kattalarni tashkil qilaman. Yotib uxla, ertaga ehson yig'amiz, tushundingmi? Yapana boradi. Men bir o'chirib kelay. Toshlarga so'yladim armonlarimni, og'riqdan tinglanib toshlar gulladi. Tog'larga so'yladim alamlarimni, o'kirib o'kirib tog'lar yig'ladi. Menga qara, Sayfi, qishloqdagilar 10gacha yotmaydi, g'aflat bosib. Tur, bir ikkita syomkalar bor. Qanaqa syomka? Xalqdan yordam so'raymiz. Tur o'rningga. Keyin keyin. Uni qara, nachinoshkalariga, ey, o'l irg'achi. Tog'ashunos Robert Levandovski Fulkrug Bashara. Mana bu yerda turib bunday qiladi do'stim. O, modelsan. Mana Ertalabda qanaqa съёмка, nimani ham boshlayapsan? Ana shu kayfiyatimni buzasan-da, yaxshi edi kayfiyatim. Mana unda kinoda, mana unda o'tirib ber, shunday chiroyligini o'tirib ber, o'tir, ket, ket. Sen jimgina o'tirasan, men so'ylayman, do'stim, o'tir. Undan ko'ra yur, tog'am, problemalarni решать qilaylik. Mana shu problemani hal qilish uchun men butun vujudim bilan kuyib pishyapman. Qamoqdan chiqarish uchun ozgina mablag' kerak. Shu uchun video qilamiz. Qanaqa video? Hozir zamon rivojlangan. Video murojaat qilamiz. Sen manodagina qilib o'tirsang, men bulbulchaday chuku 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 qilaman. Hammasi досконально yes bo'ladi. Ket. Sizdan tezroq ol. Problemalar hal qilaylik. Sayfi, tayyor tur, kamera rek bosildi. Давай. Man biror nima gapiraymi hozir? Sen gadayladay jimgina o'tir, men o'zim bag'im tik-tik qilaman. Aziz asrimizning aziz hollari, aziz odamlardan so'raydi qadrin, fursat g'animatdir, shoh satrlar ila bezamoq onadir ehson daftarin. 10 000 so'm ham demaymiz. Ana borsin 7,5 ming ham demaymiz. 5000 so'm ham demaymiz. 3000 so'mdan toma toma kul bo'lur deganlaridek kartamizga ehson qilsangiz, biz mana bu Qanaqa karta? Издеваться qilyapsan, ehson yig'yapsanmi odamlardan hozir? Menga qara, tag'angni qamoqdan olib chiqish uchun monoga pul kerak, tushundingmi? Sen tushunyapsanmi globalligini? Qamalmoqchimisan, qamalmoqchimisan? Odamlardan hozir ehson so'rab qanaqa odam bo'lasan? Deb urib hozir chalqitashsam bo'ladi, lekin unday qilmayman. O'tirda, tag'ajon kerakmi? Tag'ajoning yaxshi ko'rasanmi? Yaxshi ko'raman. Bo'lmasa yolg'ondan bunday deb tur, men buyog'ini o'zim choki bulbulchaday sayrab beraman, tushundingmi? Faqat tag'a uchun qara. Hurmatli mehridaryo insonlar, bilaman, sizni qalbingiz o'ta pok, menikiday g'irtginida emas, do'stlar. Sen o'tir, a deb tur, hech bo'lmasa. Ha, mehridaryo insonlar, qalbi pok insonlar, ha, mana bu norasida go'dakkinamizni, ha, Indoneziyaga borib davolatishimiz kerak. Prostata adenomalari shamollabdi, do'stlar, ha. To'xta, стоп kamera. Qanaqa prostata adenoma? Издеваться qilyapsan o'zi? Qishloqda ustimdan hammasi kularkan, qizni hech kim bermaydiku manga. Menga qara, o'zi soxta o'ynayapsan qilib. Hozir yuragiga sim qo'yilyapti desam, hech kim ishonmaydi. Ha, do'stlarim, yordam qiling, ehson qiling. Ehsonni mukofoti ehson. Ha, katta raqamlarni qoldiramiz. Ha, ehson qilib turlaring. Ha, bahor ketsa ketsin, yoshlik ketmasin. Xazon o'lsa o'lsin, yigit o'lmasin. Tag'ajoning o'lsa o'lsin, Sayfi, gadayjoning o'lmasin. Ya, to'xta, стоп, o'zi oshiryapsan, gaday. Полный мошенник qilyapsan, hay dedim. Tog'amni qamatib yubording. O'zi senga o'xshagan shunaqa тварь isnod odamlar полный allayapti. Lekin haqiqatan ham pulga muhtoj odamlar qolib ketyapti. Gap yo'q, gap yo'q, bravo, gaplaringni qara, dadil dadil. Odamlarni ishontirib bilar sen ham. Lekin oxirida chichording. Men nima qilyapman, sen nima deyapsan? O'tir mana yerga. Tog'am uchunmi? Tog'ong uchun. Men o'zimga olmayman hech qanaqa pulni, Sayfijon, ketdik. Ha, aziz do'stlar, mana siz mehridaryo insonlar tufayli mo'maygina daromad qilyapmiz. Sayfi, men senga aytuvdim-ku, yotib pul topamiz deb. Nasib bo'lsa, bu pullarga Vyetnamgami, Tailandgami aylanib kelamiz ikkovimiz, xo'pmi? Zo'r aylanib kelamiz, gadayjon. Sen qayerga qaraysan aytib? Ye. Super tog'ajon. Tez ikkoving ham molxonaga chiq, o'tirib. Hozir bir joyga borib kelamiz. Yes, tog'ajon. Hozir gazingni beradi. Hozir shunaqa gazimizni beradi, gaday. Sayfi hech nima qilolmaydi. Menga umuman farqi yo'q. Сразу sen aytaman mana keyin. Tog'ajon, hammasi. Tog'ajon, o'zi sizni просто bir xursand qilmoqchi edikgina, prank qilmoqchi edik. Yo'q, tog'ajon, manada jiyanim deysiz, hamma joyga tushib tashladi. O'zini o'liklikka solib, odamlardan pul yig'yapti buni. Tog'a, sen uyushtirding hammasini. So'ta. Tog'ajon, siz bizdan xafa emassisiz? Endi просто sizni просто xursand qilaydi dedikda, prank. День рождения gada. Tog'a. Tog'ajon, nima qilmoqchisiz, tog'a? Tog'ajon, nima qilmoqchisiz? Tog'ajon, qilgan ko'tliklarimizga bu ham kam. До конца kayf qiling. Men tepaga yuraman. Chapalara! Faktörni qilmay. Faktörni qilmay. Nima qilish kerak bular? Halollarga topshiraman sanlar. Tog'ajon, Qisaytir, qisaytir. Basharangni buzaman, qisaytir. Unchalik vahshiy odam bo'lmaydi endi. Sanlarni qilgan ishingga vahshiylik ham hamma narsa arziydi. Butunni qisaytir. Qanday uylanaman endi? Tog'a, hech kim qizni bermaydi-ku endi kalga. Soch esiykan narsa. Kal-kallangni uray, soch esiykan narsa, uylanasan. Qisaytir. Sayfi Abdinga qara, fantamasga o'xshab qolsa. Senda bo'ldi-ku hammasi. Tog'ajon, siz ham soqolingizni paketga solib olib kelmabsiz-da, anorchani tagiga ko'maylik. Hozir man sani anorchani tagiga ko'maman. Tushundingmi? Hozir man sani anorchani tagiga ko'maman. Nima qilyapsiz siz? Qisaytir. Qisaytir. Tog'ajon, bu jazo kammi? Yo'q, nima qilmoqchi hozir? Qisaytir. Tog'ajon, bizni sizga tabaka grill emas-ku bizlar. Tabaka grill. Ye, tog'a, bunisini oshiryapsiz lekin. Ye. Ye. Oh, yotaveringlar. Ye. Tush ko'rinma. Tushimga kiyimlaringni yondirib. Mana bugun tushim o'ngidan kiyinlayman. Tog'ajon, ikkita begunoh go'dakkina yo'qormoqchimisiz? Agar sen begunoh bo'lsang, hozir yonmaysan. Tushundingmi mani? Qisib o'tir. Begunohlik. Tog'ajon, iltimos kechiring, hamma narsa aytganingizni qilamiz. Tog'ajon, iltimos. Meni ayol. Tog'ajon, yoqsangiz yoqing, menga po'xo'y. Men senlarga prankni ko'rsataman. Men senga po'xo'yni ko'rsataman. Yaxshi odam bo'lsang, alavam yonmaydi. Tushundingmi? За что?